Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyənlər. Həftəlik mühim xəbərlər proqramımızı köyrüşümüzdə qonaqlarımız mən Abdulla Haqqan. Qədirli izləyənlərimiz, bu gün 2023-cü ilin 29 yanvar, şənbə, hər şənbə günü atıqəndə bir həftə ərzində pulub ötən məlumatımız Şərq Türkiyəstan və dünya gündəliyinə əlaqədar ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəklində huzurunuza sunub gətirə vətmiz. Bu gün bunda olsa bir həftə ərzində pulub ötən xəbərlərin aldı ilə baş mövzusuğa diqqatimizni qartaylik xitoy nupusining sakson prtsenti xitoy virusi bilan yuqumlanganli haqidai xabarimiz bo'ldi ikkinchi xabarimiz avstraliya xitoyga qarshi ahli iqtidorliq mina o'rinlashtirishni xabarimiz va olmishirki yangi ishlab chiqarish bazasini hindistonga yotkadi mavzuli xabarimiz va gollandiya bilan yaponiya ham xitoyni jazola sepiga qo'shilish oldida mavzuli xabarimiz bo'ldi va angliyadagi qirq universitet xitoy organlari bilan hamkorlashgani mavzuli xabarimiz shunaqlab blinkin xitoydagi inson haqlari masalasiga ko'ngil bo'lishga chaqirildixabrmiz va amerika bilan xitoy o'tisidagi jiddiylikni yangi pallaga chiqishi mo'ljallanmoqda mavzuli xabarimiz va tayvan bilan diplomatik munosabatni asliga keltirish qonunlisi sunuvdi mavzuli bu xəbərlərimiz huzurunu adı buldu. Qənaəmsə birinci xəbərdən başlayıb görək ötəyli. Xitay nüfusunun 80% Xitay virusu ilə yuqumlanğan məsələsi. Qadirli kürəmlərimiz, əlbəttə Xitay toyuqsuzlam bu ürümçi od fəciəəsindəkin bütün siyasətini, adamış nol yuqum siyasətini özgərtkəndəkin. hammamizga ma'lum xitoyda shiddat bilan yamrayotudi virus e, dunyo sahiya tashkilotini xitoyning e, solih ma'lumotlarni e'lon qilishini talab qilgan bo'lsami hozirgacha xitoy e, to'g'ri ma'lumotni bermadi va sahiya tashkilotini ishonmaydi xitoyga ma'lumotlarga va nurg'un o'lim yetim ahvoli ko'rilayotgan xitoy e'lon qilinayotgan naijasi yuqori ekanligi mushu xitoyning o'zining

Xitay mütəxəssisləri bütün Xitayda yuqumluç dalğının ən yuqurpa elliyə çıxdığını e, deyir. Məlumdur ki, Xitayda elan edilən virus səbəpli ölügərlərin sayı öydə ölügərlərin özü çıxılmırdı. Yuqurudakı 13658 bu öydə yəzilərdə uya biəd ölgərlər hesabğa edilmirdi. Toxturxandala ölgərlər bunun hamısı. Hətta bəzi bəymarlar özlərinin ölüm səbəbinə bu Xitay virusu ilə öldü deyə yazılışını məxalmaydığanlar var.

Hazırmış. Bir ay içində jendini ayrılıqlar saniyə 72596-yə yetkənlik ki, Xitaynın özünün elan qıxan nəsilən cizimləşmişdiyi. Bunu biz özümüz bildiğam bu Xitaynınki yalğancılığını oylabdırıb təsəvvür qəvətimizdə qançılıq bir raqamga ukerak xitoy kasalliklarni oldini elish va kontrol qilish markazi yuqumli kasalliklar bo'liminin doktori vusuyo ijtimoiy aloqa bo e'lon qilgan bayonotida tadbirlar bekor qilingan ekan xitoydagi bir milliard to'rt yuz million nupusning sakson prosentidin ko'pragini yuquml mo'lcharlamaqan xitoy qatnash ministrligining doklatiga asoslanganda bu yil yettinchi yanvardan o'n beshinchi fevralgacha bo'lgan qirq kunlik dam olish mezgilida hammamizga ma'lum chag'in deb xitoy butunlay dunyodagi an chon ko'chish butun yurtlarga ua bor safar qilguvchilar qatnash minsli safar qilg'uhlarni 2 milliard yuz million odam qaytishia odam qatim saniga yetishi mo'lchallanyotganligini bildirgan bu jarayonda xitoydagi yuqumli nisatini teximi shiddatlik shaklda eshib ketadianli sababidan jiddiy bir andisha holda hzir xo'sh yana bir xabarimiz kelayli avstraliya xitoyga qarshi ahli iqtidorli mina o'rilashtirhmavzua xiz albatta nurg'un davlatlar xitoyniki har xil raundi болсын, xalqaroda болсын, E xatarlik masalasida jiddiy qalay qoliq chiqaqodig uchun e, nurg'un tadbirlar ilinyotdimi shunga o'xshash har haftada e, bu turdagi xabarlar uchrab turyatdiunib kelyapmiz amerika yigirma uchinchi yanvardagi xabarda berildi bu xabar e, avstraliya duyshanba kuni dengiz yo'li va portlarni yushirin hujumlardan qo'g'lash uchun ilg'ar dengiz okean minallarni setib olish va o''runlashtirishni e'lon qildi bildirilishicha o'tgan yili aprelda xitoy bilan solomun toqim orolini maxfiy holda bexatarlik shartnomasi imzolang'anliq bayqalib bu voqea avstraliya va uning ishtifoqdishi amerikani cho'chitgan va bu ahvol avstraliyanin mudofaya kuchaytgan avstraliya davlat mudofaa ministrligini bayonatchisi bu haqda bayonot e'lon qilib aqliy iqtidorlik minaning harbiy nishonni paiqlan bu minolarnin yushirin hujum qilg'uvchilarga ko'rinarlik takdid shakllantiraladiganliini bildirgan davlat mudofaa ministrligi bu haqdagi boshqa tafsilotlarni oshkorlag'an amdeyarlik taratqularning xabar e, qilishicha avstraliya davlat mudofaa ministrligi bir millio bir milliard dollar hajlab yevropadagi qurol yaroq ishlab chiqaruvchi davlatlardan aqliy iqtidorliq minolarni setib olmoqchi bo'lganligini oshkorlagan amgashlar partiyasi rahbari albanis ikki ming yigirma ikkinchi yili may yida saylovni g'albi qili bosh ministir bo'lgan lekin hozirgi ilgarki hukumatni xitoy bilan bo'lgan jiddiy munosabatni yaxshilashga tirishgan va shuning bilan bir vaqtda xitoyning avstraliya atrofidagi janubiy tinch okean raondagi kengish harakatiga qarshi husharlikni kuchaytigan hamda amerika va yaponiya qatorliittifoqdosh itibaktaş, davlatlar bilan bo'lgan munosabatini jiddiy mu? shaklda kuchaytish uchun harakat qilgan de. xo'sh yana bir xabarimizga kelsak

xitoyniki har bir nurg'un eng muhim shirkatlarga qilayotgan besimi, texnik o'g'irlashi va yoki nurg'un narsni oshkorlashni talab qilishi degandek sabablar bilan har yili xitoyda nurg'un muhim shirkatlar chekinib chiqishga majbur bo'layotganligi haqidagi xabarlarni matbotu xabarlarni olmi shirkitni yangi ishlab chiqarish baasi Xitoyning o'rniga hindistonga yetkazilganligi haqidagi xabar hindiston savdo ministri olmi shirkitni Hindistanda texmo çox məhsulat istehsal çıxarışının pillanlıqlığını və barlıq məhsullatlarının təxminən 25%-ni Hindistanda istehsal çıxarışını pillanlıqlığını elan qıldı. Hindistan Səudiyyəstani ministri e, TNT xəbərdə bildirildi bu xəbər, e, iPhone və başqa al məhsullatlarını istehsal çıxarışına məsul olan Foxconn şirkəti bu ötküncü başqıçı hazırlıq üçün Hindistandan Chennai-dəki əmək gücünü aşırmaqdı gəlmədir. bu tadbir olmish shirkitning yoimichili o'rinlarini ko'p xillashtirish strategiyasining bir qismi bo'lib xitoy bilan amerika otrisd oi e, siyosiy jiddiylik hammamizga ma'lum bo'lgan va xitoy virusining tarqalishinigi iniqsi omillarni ta'sirini ozaytishni maqsad qilidi deyildi bu qadamniki Reuters agentligini xabariga qaraganda ba'zi tahlilchilar ikki ming yigirma beshinchi yilg'acha hindistonda yigirma besh prsent mahsulot ishlab chiqarish nishoniga aiq nima o'chirilgan almishirktni almisshirkni hindistonda bir qism yosimichiliqi bo'lishi uni xitoyda ishlanganga qaraganda t ko'p chiqim keltirib chiqarib qattiq tetalni suputiga ta'sir ko'rsatishi mumkinligi ammo mushundoq bir ehtimolliqni bo'lishi bilan birga bu ishlab chiqarish o'rinlarni ko'p xillashtirishni poydasi almihi ziyondan yuquri degan shaklda analiz qilinyatamd bu harakatni ham Hindistan, ham xitoy uchun zo'r iqtisodiy ta'sirga vakillik qildil bildirilgan bo'lib almi shirkitni hindistondagi yosimachilia yuzilnishi kelgusi besh yilda taxminan besh milliarddan olti milliard dollargacha bo'lgan bevosita iqtisodiy faoliyat shuning uchun har ikki davlat uchunmuimbir sovda iqtisodiy emasligi ta'sir ko'rsagan bir masalar bu deyilodi Xoş, yeni bir xəbərimiz kəsək. Kollandiya ilə Yaponiya və Xitayna cəzalandırış SFP-yə qoşuluş aldı da. Mövzulu xəbərimiz. Bu çip məsələsi, özək məsələsi uzun müddən tartışılıb oturdu. Amerika mənurğun qanunlarını yıxıb, mənurğun cəzalış tədbirlərini edib. Amerika şirkətlərinə bolsun, özünün ittifaqdaş dövlətlərinə qarata Xitayna bu sahəyə kirişdən, bu sahəni monopol qilishdən

texnik xabarlari e, to'g'rida berildi bu xabar yaponiya bilan gollandiya amerika bilan qo'l tutishib yerim o'tkazgich texnikasini xitoyga eksport qilinishni to'xtatgandek e, vaziyatga kelganligi garchi amerikada yerim o'tkazgich uchun an cho'ng to'plash turilgan uskuna ishlab chiqarguvchilar idm gruppsi bo'lsimi ammo yaponiya yaponiya ya, e, Advance, Tokyo elektron haribo Hitachi va kokusay qatorlik e, bu yerim o'tkazish sanoati uchun avtomatik

garchi yaponiya va gollandiya hukumatlarini jazolari amerikaga o'xshash bu darajada kam kuchlik amerika bilan qo'shish agarda amo xitoyni bu ichki davlatni yangichakls bilan qiyin ahvolda qoldioqda navat agar amerika gollandiya va yaponiya birlikda harakat qilsa xitoyni hozir o'zi ehtiyojli bo'lgan yuqori texnikaga erisha olmaydiganlia ta'kidlanmoqda bo'lib xitoyni iyg'ir palachaa tushirib qo'y sun'iy idrak xitoy bo'lsa bizga ma'lum sun'iy idrak kvant hisoblash jihati dunyoviy boshlamchi bo'lishni maqsad qilib o'tadi xitoy bu albatta bu nishonni amalga oshirish uchun jiddiy uzluksiz davomlashib turadigan yerim o'tkazgich bilan ta'minlanishga muhtoj xitoy ammo bu shaklda bu tarafdan bu sohadan bo'g'ilgan vaqtida cheklangan vaqtida xitoy e, va nurg'un Xitoydagi hammasizga ma'lum bu virus masalasi bo'lsin e, Netçi yıllardan bu yana dünyanın derecede ee, her hıl şekilde işlev çıkılışka ciddi təsir görsətken mesele, tərəb tərəbden bulu atıqan Amerikanın ki cəzası, xarib devletlerinden Bu ne birlikte hesablığa vaxtı da Xtay üçün aldığımızdaki yılla ciddi bir şekilde e, paci əlik buluşu mümkün değil o Şimdi Intel şirketinden baş icraiye əməldarı Pat Gelsinger mi?

angliya axborot organi vaqt keldi bir nechta kun burunqi xabarda Angliyadagi donlal cambridg universitetini o'z ichiga olgan 40 universitetning xitoyning ko'plagan organlari bilan hamkorlik o'rnatib kelganligini, mazkur organlarning sharq Turkistondagi, ya'ni xitoy mazkur xitoy angliya hamkorlashgan universitetlar hamkorlashgan organlarni xitoyaki xitoynin shu sharq Turkistondagi bevosita irqiy irqi qirg'inlihei bo'lgan organlar xitoyni davlat mudofaa tadqiqoti josuslik to'r hujumi qatorliq ko'plagan jinoyatlarga chetishli Yani nda jiddiy bir masalada b xabarda qayd qilinishicha bularnin ci bir qismi universitetlar bejonaalam qatnashi universiteti qatorliq xitoyni mudofaa sohasidagi halqiliq yetti universitet bilan hamkorlik o'rnatgan albuki Xitoyning bu 7 universiteti harbiy qism uchun chatalni ilm pan natijalarini o'g'irlaydi deb ayiblanib, amerika hukumatining jazo tizimniki kirgizilgan universitetlar mu shundoq bo'lsinmi Angliyadagi bu universitetlarniki angliya aslida Amerikaning ishtifoqtishi bo'lgan ekin amerika yo'l qo'ygan har qanday jazoga birinchi bo'lib amal qilish bo'lgan davlat davatamabuydiki albatta bu universitetlarni ko'pinchasi shaxsiy universitetlar bo'lganligi uchun ba'zi b devletim. Şu an hükümet de haber nikede agahlan durdu. Yani nurgun meselelerini e, yeni hükümet kere vakti hazır baş minister mesela reşi e, baş vezir reşi sunak mı? Nurgun üniversitelerinin ki maliyesini neden yardım aldı Allah'ını kayıst devlet yardım kıldı? Aşın çokum devlet ki bildiriş kereklikini bildiğine tam muhtaya bazı muhtaya monopolluğunu çektiği için. Hem de, Xəbərdi ki, İngiltərə universitetləri ilə Xitay orqanlarının həmkarlığı səbiq baş nazir Cameron vəzifə ödəyərkən dövrdə qurulmuşdur. Gərçi çox qism həmkarlıq turlarıda xəter mövcud olmasa da, Avstraliya Strateji Siyasət İnstitutu bağlamızla keçən 5 il ərzində İngilterənin 42 universitetdə kişinə endişə saldıqan Xitay orqanları ilə həmkarlığı önətmişdən. Bunun içərikə 22 həmkarlıq türü intayn xəterlik də qiymətləndirilib. Avstraliyadakı tədqiqat ornu tərəfindən. bu xabar e'lon qilingandan keyin angliyaning bir qismi parlament a'zolari mazkur universitetlarni ogohlantirib xitoy harbiy organlar bilan vositalik hamkorlashib qilish va xitoy rejimini xalqni bostirishiga yordamlashib qilishdan saqlanishi kerakligini ta'kidlagan xo'sh blinkin xitoydagi inson haqlari masalasiga ko'ngil bo'lishga chaqirildi mavzu xabarimiz hammamizga ma'lum oldiizi Ə, bir qancha kundaken hkin ayning ida xitoyga ziyorat elib bormoqchi tashqi ishlar ministri amerika tashqi ishlar ministri antoni Blinken. bu ziyoratdan burun nurg'un chaqiriqlar kishilik uquq tashkilotlari sharq turkiston tashkiloti degand tashkilotlar chaqirilyota bu bilan ko'rishish va xitoyda xitoyga borganda bu masalalani tilqiish masalasida xitoy ziyorati yaqinlashayotgan bu paytda Antoni Blinkenning

Çateldəki köplügan təşkilatlar ilə görüşüb Şərq Türkistan, Tibet, Hong Kong və Xitayın başqa yerlərdəki insan hüquqları dəfsəndiciliyinə aңlab ötkənlikini bildirgan idi. Hazır məsələn görüş, birbaşa görüş keçirəklikni bildirgən də. Fransa Xalqaro Radiosundan bu vaxtdakı xəbərdə qeyd olunmuş ki, bir qism fəaliyyətçilər bilinkinin bu qədəm Xitay ziyarətində insan hüquqları məsələsini

bunigarva yeiyib turib tulkilik qildi allimas til'aondi ammo mencha uni tilg'a olmasligi ehtimoldan yiroq deb qarayman man chunki burungi mayk pompeo irqiy qirg'inchilik deb vazifasini ayrilishdan burun qilgan bu siyosatni sharq turkiston masalasigava antoni b davomli holatda har sohada har yig'illarda hamma yerda xitoy bilan ko'rishlirni hammasida tioan so'zlamagan sorinoz deb qarasa bo'ldi albatta qolgan tafsilotlarni oldimizdagi kunlarda ko'ramiz xo'sh yana bir xabarimiz e, yani kelakdi amerika bilan xitoy o'rtarisidagi jiddiylikni yangi pallaga chiqishi mo'lchallanmoqda mavzu xabarimiz albatta o'tgan e, aftai kün onu al ki hep dedim o kün tertib bir mesele tihimmek e, aldığımız iki günlerde bunun ki evcige çıkadığı pura vatı demdi gandı körlüp tutur Amerika Avam Palatası'nın sabıq reisi Nancy Pelosi'nin Tayvan'ga kılgan ziyareti Xtay'nın qatlıq inkasığa ve bir aram buluşuğu sebep olgan demimiz bilimiz bunu unutmuduk Hem de növette şunun

tayvanni зиярат qildiali bildirildi әмді. ming yigirma ikkinchi yili avgustda hammamizga ma'lum sobiq boshligi parlamentninki nansi pilosini oraliq qilgan ziyoratida keyin xitoy bilan amerika o'tarasida қанчылық, qanchalik yiriklashganligini hammaz bilamiz amerika aban palatasining yangidan saylangan parlament a'zosi vashington turish panchi davlat mudofaa ministrligini makkartining ziyoratiga tayyorlik qilayotganligini xabar qildi tayyorlikqa bevosita qatnashgan amallarni asos qilgan xabarlarda oqsaray amaldarlarning bu ziyoratning ozelib berilishini umid qildganlii xabar qilindi hamda kevin makкarti jumurita parlament jumuria partiyasinin a'zosi kevin mаккaрtи parlamentning o'ttir mezgillik saylovida partiyasi avan palatasidagi eng ko'p soliqqa erishgandan keyin demokratchi nansi pilosini o'rniga 15 besh aylanma saylamdankeyin e, saylinib 7 yanvar qasam bergan edi hammasiz bilamiz makarti boshchiligidagi yangi parlament hukumati o'zlarining tunjaharkitida xitoy bilan bo'lgan riqobatni oldingi o'ringa qo'ydianli to'g'risida signal bergan edi yiin qurultayni tunji qonun chiqarish harakatlaridan biri aban palatasida amrika xitoy riqobati alohida komutti qurish bilan boshlagan edihi va uning bishig'i nati kuchlik xitoyga har bir so'zda n kuchlik radiya berib kelyotgan xitoyning xatirini sudlab kelyon maykka lagerini tayinlagan e mo'ljallanishi makarti rais nansi pilosi orolni ziyorat qilganda yuz berganga o'xshash xitoy bilan amrika o'tirsi ziddiyat keltirib chiqarishi əniq bir məsələ budur deyib otururam, də. De. Və Xitay ilgirimi boy kəsə məsələn Seplus ziyarət vaxtında biz ə, hərbi müdaxilə qilishini öz çıxıqan biz çuqum Kaskenrad deyə qaytırmız. Bunun ağıbətini Amerika igi oldu u bu da po atqan idi. Nəticədə iş qında qadan biləyimiz biləmiş. faqat atrofid tayvanga bism ishlitish nurg'un manevrlarni o'tkazish degandek nurg'un e, ishlarni qilib kelyotii hozirgacha davomlashtiryottidi tayvanni besim qilish uchun har xil manevrlarni o'tkazib degandek e, buni e, ziyorat qilishi chunki e, igilik huquqima bevosita e, dahli qilganli bu deb oldimizdagi kunlarda ko'ramiz albatta xo'sh tayvan bilan diplomatik munosabatni asliga keltirish qonun loyihasi sunuldi

amerika aban palatasidagi jigirmanachaga yaqin jumburiclar partiya a'zosi amerikani tayvan bilan diplomatik munosabatni asliga keltirish vaqti o'tgan atalmish bir xitoy siyositini oxirlashtirishga chaqirgan qonun loyiisini o'tirib qo'ygan bui ah, vaqt o'tdi bu atalmish bir xitoy siyosiyi bu qonun loyiasida yana bayden hukumatidan tayvanning xalqarolik tashkilotlarga a'zo bo'lishini qo'llashi va Amerika tayvan arkinsodi kelishimi haqida kengashishini talab qilgan bu qonunda mazkur loyihani jumuriyatlar partiyasining Avam palata a'zosi tom tifani va pensilvaniya shtati jumuriyatlar partiyasining vakili Scott Perry qatorliklar 25 yanvar o'ttir qo'ygan bo'lib bu qonun loyiasida prezident vaqti o'tgan atalmish bir xitoy siyosatidan voz kechib tayvanni xitoy kompartiyasinin bosh qurishi tavalikida bo'lmagan mustaqil davlat ekanligini e'tirof qilishi kerak va qo'llashi kerak deyilgan yani qonunda qonuna yana prezident taybida demokratik shaklda saylangan e, hukumatning qonunliq ekanligini itirof qilishi Amerika bilan tayvanni diplomatik munosabatini normallashtirishi ya'ni normallashtirishni ishga oshirishi o'zaro bosh alchi tayinlishi e, kerektik ki baş elçi evet iş kerektik ki emeldarlar oturursa ki normal almıştırış özara badikerde kalış ne çekle vatkan bugünkü hazır ki kanunda e, kanunu buğan resmi emeldarlar. Lakin buğan bolsun emilette parlament namusta Nancy Pelosi hanım bolsun ve onun dik başka parlament azalır bolsun. Devamlı ziyaret kılavatı da kabul Pelosi hanım ziyaretini ki. Bu, ziyaret, bu şekilde çekleyen belgelerimden fütürlüğe bir karşılaşık gerekti ki, Erkin kusd kelishimi uchun rasmiy suhbat boshlanishi kerakligi amrika amaldorlarini tadbir qilinib tayvanni birlashgan davlatlar tashkiloti va amrika a'zo bo'lgan boshqa xalqarolik tashkilotlarning to'liq a'zosi bo'lishini ilgari surish kerakligi o'tirib qoyilganl albatta bu agar tasdiqlanib biry borsa jiddiy bir masli degan gap inshaalloh xitoyni choin xitoyni texbak diqqət çəkilən bunca işlərin köpləb meydanğa gəlişini albatta ümid edirik. Xoş, qadirlik görür məndirəm. Şuna qılıb bu həftədəki anboşim xəbərlərimiz bunlardan ibarət. Allah ömür bərsə, atiki gündəlik xəbərimizdə həftə axiridəki həftəlik mühüm xəbərlərlə görüşkəcə amanbəğəslər. Salamun alaykum və rahmetullahı teala və bərəkət.